lekon manasını qorşide ma mana shu target education qoshida ochilgan mentalni arifmetika bo'yicha kadrli kursida o'qidim. Menga u yerda metodist Nigora Yaxshiboyeva ustozlik qildilar. Ular menga o'sha o'zlarining bor bilimlarini, mentalni arifmetika bo'yicha hamma bilimlarini yetkazib bera oldilar. Bu kursda men 2 hafta davomida o'qidim, ham amaliy, ham nazariy bilimlarni berdilar. Bolalar bilan qanaqa ishlash kerakligini, ayniqsa maktabda o'zlashtirishga qiynalayotgan o'sha boshlang'ich sinfda ayniqsa bilim olishda ozgina orqada qolayotgan bolalar bilan qanaqa ishlash kerakligini, qiziqarli narsalarni o'rgatdilar. Hozirda men o'z ish faoliyatimni boshlab yubordim. Natijalar juda ham yaxshi. Men Target Education'da o'qiganimdan juda ham xursandman. Xudo xolisa yana ham yengilliklarni olishga harakat qilaman, xudo xolisa to'xtab qotganimiz yo'q. Sizlarga ham o'qishingizni tavsiya etaman.